bilan Snakeweed. Bugungi videomizda do'stlar shu slash do'stim qo'shildi. Salomlashib qo'ying. Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan slash bugungi videomizda biz slash qavib olamiz. Xo'sh do'stimiz skin tashlab berishyapti. Bu slash yomon bo'ladi o'zi. Yaman yaxshi slashmi? Yomon. Ana yopinchig'ini ham ko'ryapsizlar. Ust boshini tezroq kiysayu. Voy voy qo'lda qanchalikni ko'rdilaringmi? Va do'stlar bizni ko'ryapsizlarmi? Xo'sh do'stlar biz kerma bu. Ha, qo'l ursa ana urinchi. Ay, uchta yuri oldi. Jonizingiz joningiz muncha ko'psiz, uchta. Men urgimchi odammi? Manikini ham joningiz ko'paytirib edi. Siz devorda turmasdi bilmasiz kerak. Otim aytib endi. Hammaga salom bo'lsin. Sizlar bilan Snakeweed bugungi videomizda hazili, hazil. Xo'sh, qatta. Bo'pti, qanot beraman. Hozir tuvorchingiz kerakmi, do'stim? Qanot, qanot, qanot. Mani ham joningizni ko'paytirib bering. Joningizni ko'paytirib bera olmayman, ammo qanot bera olaman. Ruvol meni. Do'stlar, biz skinimizni o'zgartirib olishimiz mumkin. Xohlasa almazlikka aylantirib olamiz. Do'stimizni hayron qilib. Buni nima? Balo ham emas. Lekin otaymi kerak emasmi? Server ham mayli mayli kerak mana qani. Nima otishim kerak edi sizga? Bilmayman. Qanot, qanot, qanot. Mana. Yo'q, qanot. Qanotdan yaxshiroq mana unisi. Otib yubordim o'sha. Bitta mana ana qilinch tashlab bering, almazning qilinch. Almazning qilinch? Qani, qayerda shadi? Mana olindi. Ha, mana mana ekan. Yablaka ham 5 ta yablaka, 5 ta, 5 ta. Mana hozir oldin olma beraman, chunki mani jonim sal chekki yop turamiz. Yablikadan ko'proq tashlang, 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 tashlang. Mana chiqar, chiqar pulni chiqar. Tashanim, olding. Oldingiz. Arqangizda mana, mana yerda turibdi. Tashagan joyimda. Voy, mening oltin olmalarim yo'q, adashib ketdim mana. Vay do'stlar, videomani bo'lish uncha qiyin. Qanot, qanot bermadimmi sizga? Qanot berdi, shekilli. Yo'q, qanot bas boshqa narsa berdim. Doktor Octaviusdan unaqalari yo'q, oti nima edi? Qo'llar. Qo'llar qurashmi? O'tirsiz, quradi. Ay, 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 ay. Ay, men aytib beraman. Mana. Biz bot basmiz. Manikini ko'rmayapsizmi? Siz uryapsizmi? Yo'q, manikini ko'rmayapsizmi? Ko'rmayapsizmi? Ay, ko'ryapman. Bu uchanimi? Yo'q, uchmaydi. Uchanmi? Nima qilishini misol qilib devorga yopishasiz mana. Devorni mana. Qarang, misol qilib, men ekran turib devorga bosamanmi? Ay, yo'q, anu katta bino bor, o'sha yerga boringlar. Katta bino. Ha, mana mana katta. O'zingiz iplab chiqib olarsiz, do'stim. Ay, do'stim, chalmayapti. O'rgataymi? Qanday chalamiz? Yo'q. O'rgataymi, ey? Qaramayapti. Menga chiqyapman, men shu. Devor. Menga qarang. Qani, qarang. Qani chiqdingiz? Yo, do'stlar. Siz ham devorga yopishasiz, keyin bosib tashlaysiz. Uchib chiqyapmiz, uchib chiqyapmiz, uchib chiqyapmiz, do'stlar. Voy, do'stlar, qo'llaringiz chiqdi. Ha, do'stlar. Tirmashamiz, tirmashamiz. Ana, chiqdik. Do'stlar, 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 chiqyapmiz, chiqyapmiz. O'rgamchik turdi bilan. Hozir. Otib yubordik. Ay, nimadir bo'ldi. Buona qotvordi, chekada o'tirib qoldi. O'rgimchi to'g'ri. Ay, do'stlar. Ay, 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 ay. Biz bilmaymizmi? Biz bilmaymizmi? Ayo, ayo, ayo. Olta olmasang, ko'tizi qilsang. Vay, o'rgimchi to'g'rimiz deyman, do'stlar. Bu joyda o'ynaganman o'zi do'stlarim bilan. O'sha do'stlarimni yana venomlarida to'g'risini aytsam. O'sha mana do'stlarim. Bizning do'stimiz juda ham ko'payib ketdi. Oho, vaqtli do'stimiz bor. Bundan juda ham xursandman. Keyin do'stlar, hammaga rahmat, podpishchigim ko'p. Oxirgi marta qaraganimda 247 ta edi. Shu uchun katta rahmat. Do'stlar, meni ham kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Aslashni kanaliga ham obuna bo'lib qo'yasizlar. Qani siz? Kommentariyaga tashlab qo'yamiz. Hey, to'xta. Bugun to'xta gapimmi, gapimmi? Flash, flash. Hey, o'tirmang, o'tirmang siz. O'tirmang. Arqangizni olib tashlang, olib tashlang. Olib tashlang deyapman. Olib tashlayman. Hozir uryapti-da meni, mana olib tashlanimi mana. Hey, flash, flash. Tuqmaysiz.
What do you mean you don't know what? Yep. Kula kan slash tanu. Electron kula var di. Slash oddiy gapimmi bu safar? Oddiy, urmayman. Urmayman, gapimmi, gapimmi. O'tamaysiz. Qilib qo'yganman, turaman. Do'stlar, chiqaman. Yuna salaqatdan paydo bo'ldi, do'stlar. Biz mayli slash chiqarib olamiz. Ana, chiqardim. Rahmat. Arzimaydi. Yaxshi ham qilinch javobsiz mana u paudinani yo'q qilgani. Hey, slash men. Video chiqarishni to'xtatib qo'yganimda, podkastim kamaydi. Reytingini ko'tarib qo'yamiz, mayli. Slashdi. Yo'q, boshqa. Chunki archani ustiga chiqdi. Men o'chiraqni buzamiz, markani tursa. Oddiy web shooter olishimiz kerak. Web shooter. Web shooter. Do'stlar, mana kerakli narsani oldik. Mana u Bo'l ko'rdim. Chiqarib olaman hozir oldimga. Kallam yaxshi ishlab qoldi. Tepa qilaman. Kirishdi hozir. Tirmashamiz. Yetir mashalasmisiz ham? Masalan ancha tekst tirmashaman, chunki men devorda yugurib ketaman, yugurib. Hey, ichkariga yuring. Qanisiz? Do'stimiz qani kim ko'rmayapti? Tomda yuribsiz, tomda. Tomda? Ha, qanisiz? Ha, ana slash. Oldimga keling slash. Biz qochib ketyapmiz. Oldingizda turibman. Men bor. O'lamiz. Voy do'stlar. Tepa qilyapman bo'ldi ana uni ichiga. Xo'p do'stlar, shuning bilan videomiz o'zining qayasiga yetyapti. Like va podpiska bosing. Do'stimiz chiqib ketyapti ekan, mayli. Video yoqqan bo'lsa like va podpiska bosib qo'ying. Shuning bilan videomizning qayasiga yetdi. Mani videom boshlanyapti. Endi nima, xayr do'stlar. Bo'pti. Bo'pti, sinak vet, ya'ni slash ketyapti. Men u Venom bilan o'zim jang qilar ekanman. Nima? Mana flash. Mirnoy shunday yo'q do'stlar. Do'stimiz ketdi do'stlar. Mana sechi. Mana unga nima bo'lyapti? Do'stlar, mana. Endi buni hozir maydalarimiz qanday qan? Oldi nima ekan? Mana. Venom kapsulasi. Xo'sh, bu Venom aylantirilgan intellekt dozi. Va! Man Venom. Like va podpiska qilasizlar, hammaga xayr.